Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlar bilan ko'rishib turganimdan albatta xursandman. Bugungi darsimiz IDC matematika 1-qism kitobdan boshlaymiz va eng boshidan boshlaymiz. Men sizlarga va'da berdim. Matematikani sizlarga sertifikat imtihoni va DTM imtihonlarigacha bepul o'rgataman deb. Jamoamiz bilan birgalikda, xudo xolasa, sizlarga shu narsani boshladik. Qo'llab-quvvatlash uchun bir dona like bosib, kommentariyada o'zingiz fikrlaringizni yozib borsangiz, bu bizlar uchun qo'shimcha motivatsiya bo'ladi degan umiddamiz. Xorazmdan matematikani oldingi davrdagi shonli tarixini esga solgan holatda juda kuchli matematiklar avlodini ega Xorazmni yana oldinga olib chiqishni hammamizga nasib etsin. E'tibor beringlarsa, biz IDC birinchi kitobidan boshladik. Biz bir vaqtning o'zida jamoamiz bilan birgalikda 3-4 kitobni olib ketchakmiz. Buni sizlar hammasini bir vaqtda kuzatib borishingiz ham mumkin yoki faqat aynan bir dona kitobni sizlar bir vaqtning o'zida kuzatib ketsangiz ham bo'ladi. Buni barchasini video tarzida shu kanalimizga joylaymiz va bizani YouTube o'tib, YouTube tarmog'idan qo'llab-quvvatlab tursangiz ham bo'ladi. Qaranglar, men o'zim uchun kopiyalab oldim bu kitobni. Keyingi soatda xudo xolasa harakat etaman, kitobni o'zini topib sizlarga ko'rsatishni. Kitobni shunda qo'yib o'taman, rasmini ko'rib olsangiz bo'ladi. Juda ajoyib kitob. Biz buni birinchi qismi, ikkinchi qismi, uchinchi qismi bir vaqtning o'zida olib ketamiz va qo'shimchasini yosh iqtidor, ya'ni kichkina prezident maktabi 1-2-3 sinf o'quvchilarimiz uchun yosh iqtidor kitoblarini shogirdim Sobirjon sizlarga to'liq tushuntirib beradilar, bir chetdan yo'ldan boshlagan holatda. Davom etamiz. Biz birinchi mavzudamiz, ya'ni natural sonlar mavzusidan boshlaymiz. To'liq tushuntirishga harakat etaman natural sonlar mavzusini. Natural sonlar. E'tibor beringlar, natural son degan nima degani? O'zi matematikada ko'pchilik men shogirdlarga ta'kidlayman, son degan tushuncha bu insonlar o'xshaydi. Ya'ni sonlar ham xuddi har xil turlari bor. Masalan, natural son, butun son, kasr son, ratsional son, turli turlarga bo'linib ketadi. Insonlar ham turli xil turlarga bo'linadi. Xudbin, yaxshi, yomon, o'rtacha yoki bo'lmasa insofsiz odamlar bo'linadi. Oddiy qilib tushuntirganda, biz bugun natural son yoki natural son bu sanashda ishlatiladigan sonlarda aytiladi. Demak, neda ishlatiladi ekan? Sanashda ishlatiladi. Sanashda deganda sanashda ishlatiladi. Degan nima shunda? Sonlar. Demak, sanashda ishlatiladigan sonlar bo'ladigan bo'lsa, bittalab sanashda ishlatiladi. Bittalab sanash degan nima degani? Masalan, sinfxonamizda 20 o'quvchi bo'ladigan bo'lsa, 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi deb sanaymizmi? Demak, bu bittalab sanash deb aytiladi. Va natural sonlarimiz xuddi shu tartibda birdan boshlanadi. 1, 2, 3, 4 va hokazo. Cheksiz degan tushunchamiz bor bizlarda. Ya'ni cheksiz tushunchasi cheksiz, ya'ni buni oxiri yo'q. Endi e'tibor beringlar, bular turlarga bo'linib ketiladi. Bir xonali, 2 xonali, 3 xonali va hokazo bu yoqqa qarab ketaveradi. Endi bu natural sonlarimiz katta bo'lsa, nishatib o'qiymiz. Ko'p holatda o'qilishida bolalar yanglishadilar. Masalan, shunday bir son berilgan bo'lsin bizlarga. Ko'ringlar, e'tibor bering, katta. Demak, men o'qishda yozib ketaman. Shu o'rinda bir narsani eslatib o'ting. Hozirdan konspekt daftar asosida mavzularni ko'chirib borsangiz, sizlar uchun ajoyib konspekt bo'ladi. Yoki bo'lmasa Telegram kanallarimizga o'tsangiz, shu yerda chiroyli konspekt daftarlarimizni tashlab qo'yamiz. E'tibor beringlar. Oxirdan 3 xonadan ajratib olamiz yana. Demak, 3 xonada ajratdik. Va o'qigan vaqtimizda birinchi xonamiz degan hech yozmaymiz. Ikkinchi xonamiz 1000 deb aytiladi. Uchinchi xonamiz million deb aytiladi. To'rtinchi xonamiz milliard. E'tibor bersangiz, menga bir xona 7000 qoldi. O'qiganda ust past o'qib ketaveramiz. 34 milliard, 747 million, 834 ming, 783. Tushundingizmi? Demak, ina bu sonni o'qib endi sizlar kommentariyada yozib ketsangiz, yana men xursand bo'laman. Sizlar meni qo'llab-quvvatlab turibdi degan fikr menda uyg'onadi. E'tibor beringlar, o'qilishini tushungan bo'lsangiz, xona birliklari degan tushunchamiz bor bizda. Xona birliklari. Xona birliklari degan nima degan? Xona birliklari, bilasizlar, har bir narsani o'zining xonalari bo'lgandan sonlar ham o'zina xos xonalarga bo'linadi. Masalan, uyimizda dalon, daliz, kuxni, bani deymiz-ku xonalar bilan. Demak, sonlar ham xonalarga bo'lamiz. Xonaga bo'lishning asosiy maqsadi bunda nechta nov bor ekanligini bilish kerak. Masalan, buni birlik deb aytamiz biz. Birlik. Bu xonamiz 10lik bo'ladi. Bu xonamiz nechalik bo'ladi shunda? 100lik. Keyingi xonamiz xuddi shu tartibda davom etadi. Demak, 1000lik va bundan keyin qaranglar, har birini 10 ming, 100 ming deb ajratib ketamiz. Demak, necha ming bo'ladi bu? 10 ming. Keyingisi necha ming bo'ladi? 100 ming bo'ladi. 100 ming. Bundan keyin odni o'zgartiradi. Ya'ni e'tibor bersangiz, har 3 xonadan bo'lganimiz sababi 3 xonada odlar o'zgarib boradi. Demak, shunda endi millionlar paydo bo'ladi. Ana keyingisi necha million bo'ladi? Sizlar bilib turibsizlar buni.
10 milyon. Undan keyin masalan bir son qo'ysam, bu 100 milyon degan xonani hosil qiladi. Tushundingizmi? Demak, natural sonlarni tushungan bo'lsangizlar, bizda asosiy arifmetik amallarimiz bor bizani. Arifmetik amallar. Endi e'tibor beringlar, yozib qo'ytirmaslar uchun. Qaranglar, arifmetik amallar degani bizda 4 ta arifmetik amalimiz bor. Qo'shish, ayirish, ko'paytirish va bo'lish. Demak, birinchidan boshlaymiz. A plus B teng C. Hamma bilib turibdi, bu qo'shish amalimiz. Bu yerda odlari bor-da. Bu yerda odimiz qo'shiluvchi deb aytiladi. Qo'shiluvchi B. Bu ham qo'shiluvchi bu. Qo'shiluvchi C nishatma bo'ladi shunda? Yig'indi. Chunki ikki dona narsani qo'shsak, bu yig'indi. Yig'indi degani to'plangan, jamlangan deganini bildirib o'tadi. Endi ikkinchimiz bizada A ayru B teng C. Qaranglar, e'tibor beringlar, bir narsani orttiradi, pulingni qo'ydingiz, ko'p miqdorda pulingni qo'ydingiz. Buni bordozdan oldingiz, kamayami? Demak, buni odi kamayuvchi, ya'ni kamaydi, ozayg'ona deydi. Kamayuvchi. E'tibor bermaysizlar, yozuvlarim dim xunuk meni. B'si ayriluvchi. Ayriluvchi degan nima degani? Demak, ayirib turgan narsamiz, ya'ni nechtaga kamaytirganimiz bo'ladi. S esa bizda ayirma hosil bo'ladi bu yerda. Demak, ayirma. Ana endi uchinchi narsamiz A ko'paytiruv B teng C. Nishatuvchi deb aytiladi, shunda hamma bilib turibdi buni. Ko'paytuvchi, B ham ko'paytuvchi. Ko'paytuvchi. S'imiz esa bizda ko'paytma hosil bo'ladi bizda. Demak, ko'paytma. Endi 4-chi narsamiz A bo'lingan B teng C bo'lsa, hamma bilib turibdi buni, bo'lish ekan. Bu yerda bo'linib turgandan keyin nishatuvchi deb aytiladi, bo'linuvchi deb aytiladi. B esa bo'luvchi bo'ladi. Bo'luvchi. S'imiz bo'linma bo'ladi. Endi bo'linma. Yozuvga e'tibor bermanglar, matematikada вообще xato qilganman. Chala matematikani o'qiganman, ona tilda umuman o'qimayman desam ham bo'ladi. Tushungan bo'lsangizlar, bu yerda no savollar bor. Yozib qoldiringlar, yana tushuntirish harakat etaman. Keyin shu yerda bir taklifim bor sizlarga. Telegramda bir guruh tashkil etsak, sizlarni shu yerda bepul matematikadan tayyorlasak, bizga xudo xolasa. Asa qaranglar, yozib olgan bo'lsa-da, shunday bir screenshot etib qo'yinglar, o'chiramandan keyingi mavzu o'tib ketaveraman. Qaranglar. Shu narsani yodingizdan chiqarmanglar. O'chirib turgan vaqtda sizlar ham motivatsiya berishni yaxshi ko'raman. Men o'quvchilarman. Sizlar ham xuddi shu tartibda motivatsiya berib boraman. Yodingizdan chiqarmanglar. Matematikani har joyda o'tirib o'rganish mumkin. Masalan, men o'zim Zegashni bo'yinda o'tirib ham o'rganganman matematikani. Zegash degani mol boqadikdan biz yosh vaqtimizda shu mol boqqa vaqtlarimizda ariq bo'ylarida mol boqamiz, shu yerda o'tirib ham matematikani o'rganganmiz. Endi qaranglar. Misollarni ko'rsak, birinchi mavzumuz unchalik qiyin mavzu emas. Shuning uchun misollarni bir chetdan ko'rib ketishga harakat etaman. Ichindagi qiyin misollarni ko'rib beraman. Qaranglar, bu boshlangan misollar do'm sodda. O'zingiz buni maktab darsligidan o'rganib qo'ygansizlar. Lekin ko'pchilikda bir muammo bor-da, bo'lish. Agar bo'lishdan muammongiz bo'ladigan bo'lsa, bizani Sobirjon ustozning darslarini bir ko'rib olinglar, kichkina bolalarda bo'lish mavzusi bor. Shu yerda chiroyli aytib bo'lishni tushuntirib berib qo'ydilar. Men bu tarafga o'tib ketaveraman. Qaranglar. 21-misolda to'g'ri sakrab o'taman. Demak, 12 qo'shilgan 12 qo'shilgan 12 qo'shilgan 12 qo'shilgan 12. Demak, bu yerda qo'shiluvchilar soni necha dona? 1, 2, 3, 4, 5 dona. Demak, 5 har bittasi 12 ga teng bo'lsa, javobimiz 60 chiqadi. Ya'ni bu yerda qo'shiluvchilar sonini ko'paytiramiz. Endi 24-misolga e'tibor beringlar hali. 1035 qo'shuv 1035 qo'shuv va hokazo qo'shuv 1035. Necha dona bor deb qo'yibdi bizada? Bizada necha dona? 10 dona bor ekan. Demak, shunda 1035 ni 10 marotaba degan narsa ko'paytiramizda. 1035 danga bitta nol qo'yib qo'ysak bo'ldi. Xuddi shu tartibda davom etib ketadi. Endi qulay usul degan tushunchamiz bor bizada. Qulay usul yoki ko'paytuvchilarni qavsdan tashqariga chiqarish. Masalan, oddiy qilib tushuntiraman. 37 ko'paytiruv 3 qo'shuv 63 ko'paytiruv 3. Ikkalasida ham 3 bormi? 3 ni qavsdan tashqariga chiqarsak, bu yerda 37 qo'shilgan 63. Ana endi e'tibor beramiz. 37 ga 60 ni qo'shsak 100 paydo bo'ladi. Va biz mana bu ikkisida ham 3 borgani uchun 3 ni olib chiqdik bu yana. Demak, 3 ko'paygan 100. Javobimiz necha 100 keladi demak shunda? 300 keladi. Ana молодец. Shu narsalarga yetgan bu yerda. Davom ettiraman. Misollari oson bo'lganligi uchun men sal nima deydi, oxirroqini o'tishga harakat etaman, chunki bu yerda matilli masalalar bor. Matilli masalalar ko'pchilik o'quvchilar uchun jumboq bo'ladi. Masalan, qaranglar, 46-masalaga e'tibor beringlar. Daftarning narxi dedi. Demak, narx. Ko'p holatda men matilli masalani yozib ishlashga harakat qilaman. Ya'ni yozib ishlash degani qisqa shart tuzib olaman. Chunki qayta-qayta o'qish har kimdan qo'ldan kelavermaydi. Demak, daftar desa D ni narxi deymiz. Demak, ruchkani narxi desa ruchkani narxi deymiz. Demak, bizda 3000 so'm ekan. Endi bizlar aytib turibdi, 4 ta daftar, 4 ko'paytirib 5000 bo'ladimi? Qo'shilgan. Demak, 3 ko'paytirib 3000 bo'ladi. Bularni hammasini hisoblab berish kerak.
Demak 20 ming qo'shilgan 9 ming. Biz yosh vaqtlarimizda shu baho oladi 29 ming so'm desa, oho, bir oylik bir odamni yashash bo'ladi bu 29 ming so'm. Hozirgi kunda 4 dona daftar, 3 dona ruchka beradi ekan bunga. Shu ko'rinishda davom etib ketadi. Ya'ni oiladagi xo'jaligimizdagi oddiy kerak narsalar. Menimcha tushundingizlar, bu yerlar davom qiyin emas. 53-misolga sakrab o'taman. Jasur har kuni 48 kilometr yo'l bosib manziliga 6 kunda boradi dedi. Demak 48 kilometr 6 kunda boradi ekan. Bir kundagini topishni aytishak. Bo'lamiz. Demak, bir kunda 8 kilometr masofani bosib o'tgan ekan. Jasur dastlabki manzilga 8 kunda qaytib kelmoqchi bo'lsa, kuniga o'rtacha necha kilometr yo'l bosish kerak? Xato etdik menimcha. 48 kilometrdan yo'l bosib manziliga Jasur har kuni 48 ekan. 6 kunda yetib bordi. Demak, har kuni 48 dan 6 kunda boribdi ekan. Ko'paytiramiz ekan bu yerda. Demak, ko'paytirib bersak, 6 8 48 4 siyotda 288 kilometr Jasur umumiy yo'l bosib o'tgan ekan. Jasur shu qaytsak shu yo'ldan 8 kilometrda bosdi, 8 kunda bossak endi mana. Demak 288-dami 8 ga bo'lib beramiz endi bu yerda. Demak 36 chiqadi javobimiz. Har kuni o'rtacha 36 kilometr masofadan bosib o'tishi kerak ekan. Keyin bir narsa, men hozir oddiy bo'lganlik uchun sakrab o'tib ketib o'tirman. Sizlar xato kamchiliklaringiz qaysi misolda chiqmagani bo'lsa, bizning Telegram gruppaga o'tsangiz, shu yerda chiqmagan misollarni tashlab qo'ysangiz, shogirdlar birgalikda hammasini to'liq sizlarga tushuntirib berishga harakat etadi. Maqsadimiz insonlarga matematikani oson va tushunarli qilib o'rgatish. Qaranglar, shu narsani ham tushunib olinglar. Mana bu narsa tengsizlikning ishorasida aytiladi yoki tengsizlikda aytiladi. Bu turishini o'zini qo'sh tengsizlikda aytiladi. Bu qat'iy bu. Qat'iy degani bu, noqat'iy bu. Bu noqat'iy. Noqat'iy degani, masalan, bozorga chiqdingiz. Eshak bozorga chiqdingiz, tasavvur etinglar. Eshak bozorga chiqsangiz, bir eshak 10 ming so'm ekan. Tasavvur eting 10 ming so'm. Egasi aytdi, 10 mingdan вообще-то qaytmayman dedidan qaytib qo'ydi. 9 ming so'm berib qo'ydi. Demak, bu noqat'iy deb aytiladi. Noqat'iy degani ikki xil yoki undan ko'p tanlovga ega bo'lishi kerak. Masalan, en deganim bu yerda birdan katta bo'lsin yoki teng bo'lsin degani. Demak, en birdan katta-necha? Teng bo'lganligi uchun birni o'zi, bu 9 dan kichkina bo'lsin yoki teng bo'lsin degani. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Demak, 9 ta natural sonimiz endi 10ni qanoatlantirib biladi ekan. Tushungan bo'lsangiz, mavzuni o'zim tushundim deb kommentariyada yozib qoldiringlar. Bu Instagram emas, YouTube. YouTube sizlarni har bir yozgan kommentariyalaringiz va algoritmi bo'yicha har bir layklaringiz uchun bizlarni qo'llab-quvvatlaydi. Keyingi mavzularni o'tkazib yubormanglar. Bu bizlar uchun albatta motivatsiya bo'ladi. Sizlarni yaxshi ko'ramiz.